Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, hurmatli Real Estate murojaat kuzatib borayotganlar. Hozir mana Sergelida Prom zonaga keldik. Prom zonada joylashgan bitta tayyor ishlab chiqarishga mo'ljallangan bitta biznesi reklamasini qilib beramiz. Reklama asosida joy egalaridan. Xo'p, mana hozir to'liq ma'lumot berib ketamiz. Bino mana kirishimizda bu bitta sklad bo'ldi. Sklad mana tepalarida iki qavat qilib taxlashga joylari bilan. Xo'p, keyin kirganimizda yana bitta sklad bo'ldi. Bu yerda уже готовый продуктки, mana tayyor. Bu tseximizda salfetka va tualetni bumaga ishlab chiqaradi. Xo'p, bu tseximizda 3,5 sotix binoning kvadrati 310 kvadrat. Mana bu yerda yana bitta sklad, bu yerda seriyola turadi bu yerda, mana. Xo'p, keyin bu yerda ishchilarni o'zi bitta lounge zona, bitta dam olish zonasi qilib qo'yishgan. Zerikkanda kelib stol tennis o'ynab va bu yerdan ham sklad qilib foydalanishgan. Xo'p, keyin bu yerda o'zini bitta direktorskiy kabineti ham bor mana. Bu yerda bitta kabinet. Endi xo'p, bu yerda bitta kichkinagina hovlisi bor. Hovlini ham hozir ko'rsatib o'tib ketaman. Mana hovli bu yerda. Xo'p, bu yer bitta sanuzel bo'ldi bu yerda. İkkita sanuzel bor. 3,5 sotix binoning kvadrati 310 kvadrat, ozgina kichkina hovlisi qolgan. Xo'p, mana bu yana bitta skladimiz. Bu ikkinchi sklad. Xo'p, bu yerda yana uchinchi sklad bo'ldi va bu yerda mana stanok. Bu qanaqa stanok edi aka? Bu salfet. Aha, nima qiladi bu? Bu salfet ishlab chiqaradi. Aha. Tayyor mahsulotni qo'yamiz, narxda ishlab chiqarilib sotiladigan upakovkalar qilinib tayyor mahsulot qilib beradi. Bu yerda mana ikkita mana shunaqa oborudovniya turibdi. Bu tayyor biznes, ya'ni ishchilari ham bor mana. Salfetkani mana bunaqa upakovka qilib beradigan. Ko'rishingiz mumkin mana bu yerda obzorga. Tayyor biznes shundoq birinchi kundan boshlab dohod keltiradigan biznes mana bu yana bitta xona. Xo'p, endi bu yerda mana ikkinchi oborudovniyamiz. Hozir bu buni ham hozir bitta ishlatib ko'rsatib beradilar. Okamiz mana. Qani oka, bitta ko'rsatib bering shuni. Bo'ldi, mana hop. O'zini bu yerda mana apparatlari. Birinchi kundan, ya'ni сразу dohod olib bo'ladigan. Xo'p, keyin bu yerda yana bitta kichkinagina hovli tashlab ketilgan. Bu yerda katta darvozasi bor. Masalan, mashinada serial kelsa bemalol tushirib olishadi. Bo'ldi, o'chiring, okay. Va bu yerda eng oxirgisi tayyorlab mahsulotni upakovka qilishadigan joy. Xo'p, bu joy egalarini nomerlarini yozib qo'yamiz. To'liq ma'lumot yana olmoqchi bo'lsangizlar 99600001 ga telefon qilasizlar yoki 98300700 ga telefon qilsanglar, yana aniq ma'lumot berishadi. Bu bizda reklama asosida, ya'ni ko'pchilik so'rab, ko'pchilikning talablariga binoan tayyor biznes mana prom zonada 3,5 sotix. Hamma ishchilari bilan, mana oborudovniyalari bilan shundoq tashab chiqib ketiladi tayyor biznes. Telefon qilinglar, to'liq ma'lumotni berishadi. 99600001 yoki 98300700. Bu mana tayyor bo'lgan mahsulot mana. Tayyor bo'lgan mahsulot mana shunaqa upakovka qilib salfetka bugungi kunda baribir juda ko'p joylarda mana bunaqa одноразовый salfetka, suv salfetkalar baribir
ko'p joyda so'ralyapti, shuning uchun mana agar kimdir olsa, tayyor biznes. Real Estate Murod xizmatli bo'lsa telefon qo'ng'irasizlar. Hammaga rahmat, kuningiz xayrli va barakotli o'tsin. Safetga ham mana reklama bo'lib ketdi.